Bizni katalogimiz boshlanganiga o'zi bugun ikkinchi kun. Bugun ofisdan katalog olib keldim. Sumkamda yurganini bir kishiga berib yuboruvdim. Yangicha ko'rinishda, yaqinda o'zi nima deydi, yangi yil arafasi boshlanadi. Hammada korporativlar, hamma o'ziga yaltir yultir bir narsalar qiladi. Kompaniya mana "Блестящий beauty подарки" degan yorqin ranglarda подарка, yaltiroq ranglarda. Ko'rsangiz, shunaqa zo'r aksiyalar bor, yangiliklar judayam ko'p kompaniyada. Mana yaltirab turadigan pomadalar, матовый si, yaltirashi qanaqa turadi, новинка pomada, тушь, mana yangilik тушь, kiprik qayirish uchun qisqich, mana yaltirab turadigan тень, anaqa жидкий тень lar qanaqa chiroyli turadi.